tirikliknin ihtimol yarmini o'tkazarsan xushomad bilan tirikliknin ihtimol yarmini o'tkazarsan xushomad bilan kimlarningdir bosh kiyimlari devordagi ilgakka aylanib kimlarningdir bosh kiyimlari devordagi ilgakka aylanib na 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 Endi senga xushomad qilgay nasib etsa biror tamansab Endi senga xushomad qilgay g'animlarim qilib iltifot ilgaklarga telpaginglar g'animlarim qilib iltifot ilgaklarga tepaginglar o'zingni ham qildingmi hurmat dersan bunga tegmadi qo'lim o'zingni ham qildingmi hurmat dersan bunga tegmadi qo'lim bu insoniy qisqa bir muddat nay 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 bu insoniy qisqa bir muddat